Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan men yana Kamalning shansidan bugun biz anchadan beri intihol kutilayotgan videoni ko'tarmoqchiman. Bundaqa video 5 oy oldin, naq 5 oy oldin may oyida chiqqan edi kanalimizda. Bu Adobe Illustratorda yaratilgan Infinity dastur, ya'ni Infinity rasmi edi. Bugun esa biz Adobe Illustratorda Ikona yasashni o'rganamiz. Ya'ni Instagram, Telegram, WhatsApp va turli YouTube'lar uchun ham o'rganiladigan Ikonani yasashni o'rgataman. Men o'zimni YouTube kanalimni rasmini ko'p marotaba almashtirdim. Bugun men shunga yangi logotip tayyorladim. Ana shuni sizlarga tayyorlashni o'rgataman. Mana meni logotipim. Yosh avlod kanaliga qilib yozmaganman. Mana unaqa narsalari bor, mana unaqa narsalari. Shuni men hozir yasashni o'rgataman va biz boshladik.